albatta har qanday rag'bat va e'tibor kishini yanada shijoat bilan ishlashga undaydi shu maqsadda barcha sohalarda mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizni rag'batlantirishga xizmat qiluvchi turli ko'rik tanlovlar o'tkazib kelinadi viloyatimiz miqyosida tashkil etilgan eng namunali tuman va shahar ko'rik tanlovida Sarosiyo tumani g'olib deb topilib respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi mavzu tafsilotlari muxbirimiz lavhasida o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi tomonidan tashkil etilgan maxsus ishchi guruh tanlovga hududlardan tavsiya etilgan tuman shaharni belgilangan baholash mezonlari asosida o'rganish maqsadida sariosiyo tumanida bo'ldi tumandagi madaniyat markazida bo'lib o'tgan yig'ilishda ma'naviy ma'rifiy ishlarni sifat va mazmun jihatdan yangi bosqichga ko'tarish masalalari muhokama qilindi yig'ilishda ta'kidlanganidek ma'naviyat va ma'rifat masalasi doimo dolzarb bo'lib kelgan so'nggi yillarda bu borada qator qarorlar qabul qilindi shuningdek joylarda kitobxonlik rivojlantirish tashkilot va korxonalarda ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda joriy yilda respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan o'tkazilgan eng namunali tuman va shahar tanlovida viloyatdan saroosiyo tumani tanlab olinib bugungi kunda respublika ishchi guruhi tomonidan o'rganilmoqda ikki kunlik tashrif davomida ishchi guruh a'zolari tumanda yangidan barpo etilgan yoshlar bog'ida bo'lishdi bu yerdagi ma'naviyat va axborot kutubxona markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdi shuningdek bir qator mahalla markazlari tashkilot hamda ta'lim muassasalarida bo'lib u yerdagi yaratilgan sharoitlar sifat ko'rsatkichlari ma'naviyat burchagi kutubxona fondi va shu kabi ishlarning tashkil etilganligi ko'zdan kechirildi bugungi kunda sarashi tumanida ma'naviy ma'rifiy ishlar samarali yo'lga qo'yilgan tumanimizni respublika eng namunal tuman tanloviga ishtirok etishi bizni yanada quvontirdi va o'zimizni ma'naviyat sohasiga bo'lgan ishonchimizni yanada oshirdi bugungi kunda o'z oldimizga ko'plab maqsadlarni qo'ydik tashrif buyurgan e, ishchi guruh ham bu borada bizga ko'proq tavsiyalarni berishdi o'ylaymizki bu ko'rik tanlovida biz faol ishtirok etib faxrli o'rinlarni egallaymiz yig'ilishda ma'naviy ma'rifiy tarbiya va targ'ibot tashviqot ishlarini samarali amalga oshirish tanlov shartlari hamda unda ishtirok etishda talab etilgan vazifalar yuzasidan mas'ullarga zarur ko'rsatmalar berildi ma'naviy ma'rifiy ishlarni yangi bosqichga olib chiqishda ilg'or hududlar tajribasini yaratish bo'yicha chora tadbirlar belgilandi so'ngida esa tumandagi san'atsevar iqtidorli yoshlar hamda tuman madaniyat markazi san'atkorlarini ning konsert dasturlari ham namoyish qilindi